Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'g'ri televiziyasi kundalik xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men Hidoyat Musajon. Hammanglarning mushu vaqtda xayrlik bo'lsin. Aziz ko'ruvchilar, tuvanda diqqatinglar bugungi xabarlar programmasining tafsilotida bo'lsin. Dünya Uyghur Qurultayı ve Uyghur Akademiyasının təşəbbüsü bilan chet ellik ba'zi tədqiqatçılar ve Uyghur akademisyenler o'tgan yildan buyon jafoliq izlanish orqali yaqinda Uyg'urcha a'molar yezigini ro'yobga chiqardi. Gerçi növbətdə görüş iqtidarını yo'qotgan Uyg'urlarning soni haqida aniq bir ma'lumot bo'lmasa-mu, ammo mutaxassislar Uyg'urcha a'molar yezigining ijod qilinishining Xitoy hokimiyati tomonidan tamoman yo'qotilishga duchor bo'layotgan Uyg'ur tili yezigini chet ellarda muhofazat qilish va uni taraqqiy qildirishda tarixiy ahamiyatga ega ekanligini ta'kidlashmoqda. Bu munosabat bilan 25 yanvar kuni Dünya Uyg'ur Qurultayı bilan Uyg'ur Akademiyasi birlashma bayonot e'lon qilib, Uyg'urcha a'molar yezigini birlikda ijod qilgan chet ellik va Uyg'ur tadqiqotchilariga alohida rahmat aytish bilan birga, vatan ichidagi Uyg'ur tadqiqotchilari tomonidan ijod qilinishi cheklangan Uyg'urcha a'molar yezigining chet elda ro'yobga chiqishining Uyg'ur xalqi uchun qimmatli bir sovg'a ekanligini ta'kidladi. Birlashma bayonotda Dünya Uyg'ur Qurultayining raisi Dolqin Aysa apandimning tövandagi so'zlari o'rin olgan. Uyg'urcha a'molar yezigining ijod qilinishi bizning Uyg'ur tilini qo'g'dashga urinishimizdagi muhim bir tarixiy qadam. Uyg'urcha a'molar yezigi yana Uyg'ur diasporasidagi ko'rish quvvati to'salg'uga uchragan qarindoshlarimizning to'salg'usiz holda madaniyat meroslarimizga erishishiga va uni keyingi avlodlarga yetkazishiga vasila bo'ladi. A'molar yezigining Xitoycha nusxasi 1952 yili barliqqa kelgan bo'lib, 80 yillarning boshlarida vatan ichidagi Uyg'ur tadqiqotchilari a'molar yezigining Uyg'urcha nusxasini barliqqa keltirish uchun izdanish olib borgan bo'lsa-mu, ammo Xitoy hokimiyatining to'salg'ulik qilishi bilan Uyg'ur tadqiqotchilari bu nishoniga yetolmagan edi. Xitoy hokimiyati bo'lsa toki hozirga qadar vatan ichidagi ko'rish quvvati ojiz Uyg'urlarni Xitoycha a'molar yezigini qo'llanishga qistab kelmoqda. Uyg'urcha a'molar yezigini ijod qilish tadqiqot guruhida aktiv yer olgan Dunyo Uyg'ur Qurultayı tadqiqot markazining sobiq mudiri, Uyg'ur ziyolisi Anvar Ahmad apandi bu munosabat bilan bugun istansimizning maxsus ziyoratini qabul qilib tövendikilarni bayon qildi. Uyg'ur a'molar yezigini barpo qilishdan iborat, ya'ni vujudga chiqarishdan iborat bu taklifni oldi bilan Harvard universitetiga tadqiqotchimiz o'tgan yilning boshida o'tirib qo'ygan. Biz bu taklifdan xabar topgandan keyin Dunyo Uyg'ur Qurultayı Uyg'ur Akademiyasining yetakchiligida maxsus bir guruh qurildi. Chunki bizningki vatanimiz Sharq Turkistonda a'molar yezigininki bo'lgan bo'lmaganligi, shundaqla uningki normal ma'rifga o'xshash ijro qilinib qilinmaganligi to'g'risida hech qanday uchurimiz yo'q. Buning uchun oldi bilan bir doklad tayyorlash taqozosi tuyuldi. Biz Xitoy davlati shundaqla vatanimiz Sharq Turkistondagi munosabatlik ma'rif tarmoqlari, munosabatlik organlarningki a'molar yezigi, meyiblar, ya'ni ojiz kishilarga qaratilgan ma'rif organlariga oid barliq materiallarni to'plash orqali Sharq Turkistondagi a'molar yezigining barliqqa kelish tarixi, yo'lga qo'yilish jarayoni, shundaqla Uyg'ur a'molar yezigining maydonga kelishidagi to'sqinliklar, Xitoy hukumatininki yurgizayotgan assimilyatsiya siyosati, Uyg'ur tilining jamiyatda iste'moldan qoldirilishi, irqiy qirg'inchilikka doir ahvollarni atrofliq tekshirib, bu to'g'risida uchur to'plab analiz qilgandan keyin Amerika Washington universitetiniki to'liq kurs o'quvchisi, ya'ni til tadqiqotchisi Haris Mowbray apandimninki ijodiyatida Uyg'ur a'molar yezigi rasmiy vujudga chiqdi. Ya'ni 2022 yili 1-oyda vujudga chiqdi. Bu xalqimiz uchun, ya'ni a'mo qarindoshlarimiz uchun bir xo'shanlarlik ahvol. Bu a'molar yezigininki vujudga kelishi Uyg'ur tilininki bir bo'shlig'ini to'ldirib, tilimizningki Xitoy yo'qitimiz, ya'ni Xitoyninki yo'qitish nishoni bo'lgan Uyg'ur millati, shundaqla Uyg'urning tili, madaniyati, urf-odatiga berilgan Uyg'ur tilining yo'qolmaydiganligidan iborat bu qattiq inkosi, shundaqla signal bo'lib hisoblanadi. Xalqim bu tilninki ijod qilinishi xizmatninki birinchi qadami. Bundan keyin bu til ijod bo'lgandan keyin a'mo qarindoshlarimizga nisbatan normal ma'rif tarbiyasi ko'rish, normal insonlarga o'xshash ma'rif tarbiyasi ilish
imtiyozlardan bahramand bo'lish fursatlarga ega bo'ladi. Shundaqla bundan keyin qiladigan ishlar jiq, ya'ni Uyg'ur tilininki nadir asarlari hisoblangan Anuyurt, izlanish qatorliq bu kitoblarni Amala yozig'ida nashr qildirish, muvafiq fursat sharoit yetilgan vaqtida bu Amala yozig'ini vatanimizdagi ama qarindoshlarimizninki o'rganishi, ma'rifda umumlashtirish uchun sunishga zo'r foydasi bor deb qarash mumkin. Yaqında Chexiya poytaxti Pragadagi xalqarалық demokratiyani yangilash birlashmasi maxsus bayonot e'lon qilib, har qaysi davlat va xalqarалық organlarni 2022-yillik Beijing qishliq olimpikini boyqut qilishga chaqirdi. Dunyo Uyg'ur qurultayimi imzo qo'ygan mazkur chaqiriqqa yana Amerika, Kanada, Gollandiya, Avstraliya, Germaniya, Chexiya, Ukraina, Gruziya, Azerbaycan, Qozog'iston, Rossiya, Burma, Malayziya, Xitoy qatorliq davlatlardagi yoki shu davlatlardan bo'lgan kishilik huquq qurilishlari, kishilik huquq aktivlari, tadqiqotchi akademiklar qo'l qo'ygan bo'lib, ular bayonotida barliq demokratik davlatlarni Amerika, Angliya, Kanada qatorliqlarga agishib, musobaqani diplomatik boyqut qilishga chaqirgan. Dunyo Uyg'ur qurultayining raisi Dolqun Aysa apandi bu vaqtda istansimizga qilgan so'zida Pragadagi xalqarалық demokratiyani yangilash birlashmasi Xitoyga o'xshash diktator hokimiyatlar bosh ko'tarayotgan bir paytda demokratik qimmat qarashlarni qo'g'dashning zaruriyatini aslatish sababidan qurilgan bir xalqarалық hamkorlik ekanligini, bu birlashmaning chaqiriqining ahamiyati zo'r ekanligini ta'kidlab o'tdi. Xalqarалық demokratiyani yangilash birlashmasining chaqirig'iga imzo qo'yganlar ichida Václav Havel fondining bosh ijroiya amaldori Michael Zantovskiy, Amerika erkinlik saroyi raisi Michael Abratovs, Xalqaro demokratiya tashkilotining raisi va bosh ijroiya amaldori Erik Bijurlund, Germaniyadagi chegarasiz demokratiya tashkilotining ijroiya mudiri Andreas Bommel, Rossiyalik shaxmat chempioni va demokratiya faoliyatchisi Garri Kasparov, Surgundagi Xitoy yozuvchisi Liao Yivo, Amerika davlatlik demokratiya fondining sobiq raisi Karl Kirshman qatorliq to'nilgan shaxslar bor bo'lib, ular bayonotida mundaq degan: Biz barliq demokratik davlatlarni Amerika, Angliya, Kanada va boshqa davlatlarga o'xshash qishliq olimpikni boyqut qilish harakatiga agishga chaqiramiz. Biz yana Xalqaro Olimpik komiteti, Xalqaroliq futbol birlashmasi, Xalqaro tennis to'p birlashmasi, Xalqaro miyiblar olimpik komiteti va boshqa xalqaroliq tantarbiya organlaridan eng asosiy kishilik huquqi daxli tarz qilayotgan mustabid davlatga musobaqaga sohibxonlik qilish fursati berib, ularning zolim rejimining qonunlashtirishiga fursat bermasligini talab qilamiz. Dolqun Aysa apandi bu vaqtda qilgan so'zida garchi xalqaro jamiyatning kuchlik chaqiriqiga va noroziligiga qaramay Beijing qishliq olimpik musobaqasi davomli o'tkazilish oldida turayotgan bo'lsa-mu, ammo bel qo'yib etishga bo'lmaydiganligini, hozirgi vaqtning dal hukumatlarning, amaldorlarning va tantarbiyachilarning vijdoniga xitob qiladigan vaqtligini alohida eskartib o'tdi. Dunyo Uyg'ur qurultayi har qaysi allarda faoliyat olib berayotgan butun tashkilotlarimizni, siyosiy faoliyatchilarimizni va avom xalqimizni Beijing irqiy qirg'inchilik olimpiki boshlanadigan 4 fevral kuni o'zlari turishliq davlatlarda ham Beijing qishliq olimpik yig'inini boyqut qilish, ham G'ulji qirg'inchiligining 25-yilligini xotirlash munosabati bilan bir tutash holda keng ko'lamlik norozilik faoliyatlarini uyushtirishga chaqirgan edi. 2022-yillik Beijing qishliq olimpiki yaqinlab kelayotgan bir paytda Dunyo Uyg'ur qurultayi va chet ellardagi Uyg'ur tashkilotlari Beijing irqiy qirg'inchilik olimpikini boyqut qilayli degan o'rtaq shuar ostida ilib berayotgan norozilik harakatlarini uzluksiz oshirib kelmoqda. 24 yanvar kuni Amerika Kengash palata a'zosi Rick Scott, Amerikalik basketbol cho'lpini Enes Kanter qatorliqlar bilan birga Beijing olimpikini boyqut qilish axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazdi. Mazkur axborot yig'iniga yana Uyg'ur Amerika jamiyati, Uyg'ur kishilik huquq qurilishi, Uyg'ur harakati tashkiloti va Hong Kongni kuzatish tashkiloti, Hong Kong ijtimoiy harakati, Hong Kong demokratiya kengashi qatorliq o'rinlardan bo'lib ko'plagan Uyg'ur va Hong Konglik faoliyatchilar ishtirok qildi. Axborot yig'inida oldi bilan Kengash palata a'zosi Rick Scott so'z qilib mundaq dedi: Kelar hafta 2022-yillik qishliq olimpik tanharakat musobaqasi Beijingda boshlanadi. Dunyo kommunist Xitoyning o'z jinoiy qilmishlarini pardozlash urinishlarini va uning tashviqot mashinalarining dunyoga bu hokimiyatning naqadar razilligini yushirish uchun to'xtamay ishlaganini ko'rdi. Bugun men atrofimdagi kuchlik va muhim ovozlarni yig'ish orqali Xitoy kompartiyasiga aniq signal bermoqchiman. Biz kommunist Xitoyda nimalar yuz berayotganligini unutib qolmaymiz. Rick Scott apandi so'zida yana monolarni dedi.
Amerika Kommunist Xitoyning bunda xo'rlash harakatlarga hargiz yo'l qo'ymaydiganligini aniq oydinlashtirishi kerak. Biz cho'qim bu jinoyatlarni ayblashimiz kerak. Biz Xitoy, Hong Kong, Tibet va dunyoning har qaysi joylaridagi erkinlik va demokratiyani tashabbus qiladigan botur faoliyatchilarning yenida turamiz. Biz har kuni Amerikaning kishilik huquqning murassasiz tashabbuschisi ekanligini, bizning haqiqatni so'zlashdan, Xitoy raisi Shi va uning kompartiyasining qaroqchilarini beorom qilishdan to'xtab qolmaydiganligimizni ko'rsatishimiz kerak. Biz bu kurashni to'xtatmaymiz. Axborot e'lon qilish yig'inida yana Boston Kiditliklar klubining basketbolchisi va kishilik huquq faoliyatchisi Anas Kanter so'z qilib mundaq dedi. Xitoy hukumati mening Uyg'ur qarindoshlarimga qarshi irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilmoqda. Ular Tibetlarning kimligi va madaniyatini yo'qotishga urinyotadi. Hong Kongdagi erkinlikka hujum qilib, demokratik Tayvanga tahdid solyotadi. Biz bu adolatsizlik oldida sukut qilolmaymiz. Dunyo uyg'onib, Xitoy kompartiyasining bizning do'stimiz emasligini tunib yetishi kerak. Orqadan yig'inda Uyg'ur va Hong Kong tashkilotlarining vakillarimiz so'z qilib, olimpik o'tkazishni Xitoy kompartiyasiga o'xshash mustabid hokimiyatlarning o'z jinoiy qilmishlarini oqlashning chiqish yo'li qilib olganligini, shunga olimpik musobaqalarining hargizmi ularga mukofot qilib berilmasligi lozimligini bildirishdi. Uyg'ur Amerika jamiyatining idora hay'at a'zosi Alfidar Iltabir va Uyg'ur kishilik huquq qurilishidan Mustafa Aqsu qatorliqlar axborot yig'inida qilgan so'zlarida Uyg'urlar lagerlarga solinib, oilalari parchalangan. Lagerlarda azob tortayotgan bir yerda dunyoning tantarbiya va do'stlikni tabriklashining kishini intayin g'azablantiradigan bir ish ekanligini, Xitoy hukumati sohibxonligidagi bu olimpikning olimpik tarixidagi yana bir qora dog' bo'lib qoladiganligini ta'kidlashdi. Amerika Tashqi ishlar ministri Antony Blinken 24 yanvar kunidagi bir televiziya suhbatida qilgan so'zida Xitoy hukumatini izchil holda ig'vogarchilik siyosati yurgizish bilan aybladi. Janubiy Xitoy atiyallik gazetining 25 yanvardagi obzor maqolasida ko'rsatilishicha, Antony Blinken Amerika Xitoy munosabati to'g'risida Joe Biden davridagi tashqi siyosatda izchil raqobat va hamkorlik degan ikki markaziy ideyaning mavjud bo'lib kelganligini, ammo Xitoy hukumatining buningga qarta izchil ig'vogarchilik bilan javob qaytarib kelganligini ta'kidlagan. U bu vaqtda qilgan so'zida, o'tgan bir necha yilda biz ko'rayotgan Xitoy o'tgan necha 10 yilda biz ko'rgan Xitoydan butunlay farqli holda ajoyib ig'vogarlik bilan ish ko'rmoqda. Hozir bu hol hammali sohaga yeyilyotidi degan. Obzorda ko'rsatilishicha, Antony Blinkenning bu qitimqi tanqidida Xitoy hukumatining iqtisodiy soha, kishilik huquq, aqliy mulk sohasi va chegara hal qilgan ul muassasa qurilishi qatorliq temalar o'rin olgan. U bu ishlarni yig'inchoq qilib, biz bir qadam yo'l qo'ysak, ular bir qadam yo'l qo'yishning o'rniga bir qadam ishkirlab kiryotidi degan. Uning bu so'zlari ikki taraf vakillari o'rtasidagi 100 turani suhbatning vaqti va o'rni masalasi fikr ixtilofi tufaylidan muqimlashmay turayotganda o'ttirga chiqqan. Ma'lum bo'lishicha, bu suhbatda Xitoy davlat ishlari komissari Yang Jiechi bilan Amerika hukumatining davlat xavfsizligi maslahatchisi Jek Sullivan bir qism masalalarni so'zlashmoqchi bo'lgan ishkan. Xabarda aytilishicha, Biden hukumati Trump davridagi Xitoyga qaratilgan bir qator tashqi siyosatlarni ijro qilayotgan bo'lib, buningda Xitoydan import qilinayotgan tovarlarga tamojna beji qo'yish va Uyg'ur qirg'inchiligi haqidagi hukmni davomlashtirish qatorliqlar bor ekan. Xalqaro kishilik huquq tashkilotlari tomonidan irqiy qirg'inchilik olimpiki deb atalgan Beijing qishliq olimpik musobaqasi boshlanishga sanoqli kunlar qolganda, uni qo'llovchilar va qarshi turg'uvchilarning kurashlari hali ham keskin davom qilmoqda. Shuning bilan birga olimpik tarixidagi qora dog' yoki xalqaro olimpik komitetining tarixiy xatoligi deb qaralayotgan 2022 yillik Beijing qishliq olimpik musobaqasining kuchli ziddiyatlar orasida tarixdagi hech qanday bir musobaqaga o'xshamaydigan nachar ta'sir ostida o'tkaziladiganligi ilgari surilmoqda. Axborot vositalaridagi uchurlardan ma'lum bo'lishicha, har qaysi davlatlarning 2022 yillik Beijing qishliq olimpik musobaqasiga qarshi turishi 3 xil usulda davom qilmoqda ekan. Buning biri oshkora diplomatik boykot, ikkinchisi korona vabosini sabab qilish, uchinchisi bo'lsa har xil bahonalar bilan rad qilish. Bularning hammasida davlatlarning oshkora ifodalari mavjud bo'lib, lekin hech qanday ifoda bildirmay 2022 yillik Beijing qishliq olimpik musobaqasiga qatnashmaydigan davlatlarning soni hammadan ko'p bo'lishi mumkin ekan. BBC'ning 25 yanvar e'lon qilgan Beijing qishliq olimpikini diplomatik boykot qilgan va uningga qatnashmoqchi bo'lgan davlatlar qaysilar nomli xabarga asoslanganda, 2022 yillik Beijing qishliq olimpik musobaqasini oshkora diplomatik boykot qilgan davlatlar Amerika, Angliya, Avstraliya, Kanada, Daniya va Litva bo'lgan. Litva prezidenti Gitanas Nausida 2021 yili 12 oyning 3 kuni tunji bo'lib, Beijing olimpik musobaqasiga davlat rahbarlarini avatmaydiganligini jakarlagandan keyin 2021 yili 12 oyning 6 kuni Amerikaning Oqsaroy bayonotchisi Jen Psaki davlat nomidan rasmiy diplomatik boykot e'lon qilgan.
Korona vabosini sabab qilib Beijing Olimpik musobaqasiga qatnashmaydiganligini bildirgan davlatlar Avstriya, Belgiya, Gollandiya, Yangi Zelandiya, Latviya va Shvetsiya bo'lgan. Boshqa sabablar bilan qatnashmaydiganligini bildirgan davlatlar Islandiya va Yaponiya bo'lgan. U holda hozirga qadar 2022-yillik Beijing qishliq Olimpik musobaqasini oshkora qo'llaganlar kimlar? Bular Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterres, Rossiya prezidenti Vladimir Putin, Polsha prezidenti Andrzej Duda, Argentina prezidenti Alberto Fernandes, Qozog'iston prezidenti Qosim To'qayev, Pokiston bosh ministri Imron Xon, Chexiya prezidenti Milos Zeman qatorliqlardan iborat bo'lgan. Kuzatuvchilarning qarashi nurg'un davlatlar iqtisodiy jihatdan Xitoyga beqinda holatga tushib qolgan bo'lg'ach, 2022-yillik Beijing qishliq Olimpik musobaqasini oshkora boykot qilishga petinlanmayotgan bo'lib, Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterresning Beijingga berish qarorini ilishimi Xitoyning Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga berayotgan yordam puli sababli bo'lishi mumkin ekan. Xabarda ta'kidlanishicha, yana nurg'unlagan davlatlarning 2022-yillik Beijing qishliq Olimpik musobaqasiga qatnashadigan qatnashmaydiganligi ma'lum emas ekan. Yuqorqi xabarda ilgari surishchi mayli diplomatik boykot qilganlar, korona vabosini bahona qilganlar yoki turli sabablarni ko'rsatib rad qilganlar bo'lsin, 2022-yillik Beijing qishliq Olimpik musobaqasiga qarshi turganlarning hammasi Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini nazarda tutgan va Xitoy tahdidiga qarshi turishni diqqatga olgan davlatlar ekan. Hurmatli ko'ruvchilar, yuqorida Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'g'ri televiziyasi kundalik xabarlar programmasida diqqatingizga sundiq. Keyin qitimliq programmamizni ko'rishaylik. Görüşke aman boğaysılar. Hayır hoş. Erkinlik yolunda sudek aktı bizning qanimiz. Sen üçün ey yurtimiz, fida bo'lsin jinimiz. Qon kechib hem can bir